Assalomu alaykum, Mavlonbek uz obunachilari. Ko'rishingiz mumkin. Mana, yaxshi xunojinimiz kelgan. Mana. Sifatlari ham zo'r mol. Jasadi ham katta, inshaalloh. Qashqa. Oyoq qo'llari ham baquvvat jonivorda. Yeb icharidan muammosi yo'q. Kim sigir qilib boqaman degan odam, qiziqqanlar bo'lsa, aloqa ko'rasizlar. Telefon nomerlarimiz 97lik 212 77 74. Molimiz печать. Telefonda ko'ringan darajada a'lo mol. Telefonda unchalik ko'rinmayapti, lekin mol sifati o'ta kuchlik. Narxini 20 million so'm deb baholayapmiz. Oz-moz kelishadigan joyi bor. Aloqa chiqaverasizlar, hurmatli obunachilar.